Davom etamiz yana установка larda. Hammaga assalomu alaykum. Bugungi adresga olib kelgan mebellarimizni xudo xohlasa terishni boshladik. Bugungi adres Samarqand, Juma tomonga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Divan o'zini joyida, shkafni to'riga, rezina oldiga tremolni terib beradigan bo'ldik. Mebel bitgandan keyingi holatini ham ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Davom etamiz. Bugungi olib kelgan mebelimizni deyarli yakunlab bo'ldik. Bugungi mebelimiz Samarqand, Juma tomonga olib kelganmiz. Yotoqxona uchun mo'ljallangan mebel. Endi qisqa-qisqa aytib o'tishga harakat qilamiz. Rangi Gold Suite deb ataladi. Divani yerga tegib turadigan holatda qilib yasalgan. Mana bu tagi displey, matras emas, displey. Matras bo'lsa 100 dollargacha разница qiladi. Mana bu joylarda tanlov bor. Rangi yoqmadi, boshqacha обои m rangga tushsin deydiganlar uchun ham buni o'zgartirsa bo'ladi. Buni, mana buni rangini ham o'zgartirsa bo'ladi. Kimgadir oq, kimgadir kumush yoqishi mumkin. Uni ham qilib bera olamiz. Tremosi juda katta holatda ishlangan. Mana bu ichki ko'rinishi tremosini. Tortmalari o'sha подшипный rolik. Mana bu ichki holati tremosini. O'rtasida polkasi bor variantda. Magazindan olsangiz polkalari bo'lmaydi. Mana bu tortmani sig'im. Ancha katta sig'imi, ancha katta ishlangan. Endi mana bu qismi, doska qismi laminatdan, fasad qismi MDFdan ishlangan. Endi fasad qismi вид uchun, mana bu korpus mustahkamlik uchun ishlangan laminat. Mana bu chetki qismi apparatda yopishtirilgan. PVH deb ataladi. Buni ko'pchilik biladi. Shkafiga keladigan bo'lsak, shkafini размер i juda ham katta ishlangan shkafi. Buni ham rangida, ichki ko'rinishlarida tanlovlar bor. Sizga ichki ko'rinish yoqmasa ham o'zingizga yoqadigan variantda qilib bera olamiz. Kalta kiyim, polka и ikkita вешалка. Mayda kiyimlar uchun. Eshiklar vakuumda. Mana bu umumiy holat. Mana bu holat 50 sm. Xohlovchilar uchun 60, 70 ham qilib bera olamiz. Mebelimiz 150 kilometr доставка si ichida, qolgan kilometrlar kelishilgan holda olib borib o'rnatish ichida. Bizni adres Jizzax shahar, biz bilan bog'lanish 95 kodi 226 04 04, to'g'ridan to'g'ri sex orqali, ishlab chiqaruvchi orqali olgan bo'lasiz. Bemalol buyurtma berib, заказ berishingiz mumkin.